ya koşulup yürgeni neyen bileme? Ha, ne makul yürüp sen? Kusur uğurlanı yanı da. Bir apal. Bu neyim apkert? Menge kara boy. Yok atadigen bitten arsam şu kız. Sen deyse cüda kop, şunu yakışla boylap kor. Eğer buralar narsa yürek izi etse... Bana, menge aydın, yengil tartasız. Hamaniyem buralar sırdaşı buluş gerek ku. Bunu bakı gerin! Geri oylamadım ben! Hoş kalay, o'rganib qoldingmi? Ha, hammasi juda ham oddiy ekan. Shunaqa. Bu senga Ruslan akaning dori biznesi emas. Iloji bo'lsa, sen o'sha Damir bilan ham Ruslan bilan ham kamroq ko'rishgin. Endi u biznes o'ldi. Umuman, har qanaqa biznes odam uchun aynan boyishni xohlagan odam uchun xavfli. Ne gereyim bilesem? Ne mi giyken? Çünkü her kanaka biznes kendi manadır tikiş gerek. Pul, investisiya, koçmas mulk, balo, battar, qog'ozbozlik, iş kılıp nimadır tikesen, onu evazige nimadır kep kalar mıkin, fayda korar mıkin ben, deyip kutasan. Bu tavakken narsa. En kızığı fayda kemegenden keyin, ay, endi nima qilaman, deyip yürasan. Bizim işimiz olmaydı. Çünkü bizim işte yagona narsa. Joningni tikasan. O'zingni xatarga qo'yib ishlaganingdan keyin albatta yutib chiqasan. Çünkü hayoting o'rtaga tikilgan bo'ladi. Shunarli. Gop stopni qalb tarafi shu. To'g'ri. Bir umr kisa o'rdek qilib gopstop qilib o'tib ketmaysan. Boshqa ishlar ham bor. Ularni sekin-sekin o'rganasan. Sen o'zing to'dangni ochishing kerak. O'zingni to'dangga, o'z oilangdek qarashing kerak. Aytgancha oila deganga dadangni dorilarga puling yetyaptimi? Ha, yetyapti. Yetmaganiga opam ishdan olib turibdi. Ishlab. Opang. Opangni puliga qarab qolishing kerak emas. Umuman, iloji bo'lsa, opangdan pul olmagin. Xo'p. Aksincha, uni himoya qilishni o'rgan. Xo'p. Agar erkak kishini opasi yoki singlisiga nisbatan qanaqadir yomon gap tarqalsa, uni ko'chada kar-kar qilib yurgani bir tiyin bo'ladi. Hamma obro'si bir pul bo'ladi. Ozgina bo'lsa ham gap tarqaldimi? Darrov joyda hal qilish kerak. Nima gunaqa deyapsiz aka? Nimadirga indiyapsizmi? Gapingizga tushunmadim. Tushunarsiz? Hmm. Sen opang bir fabrikada dizayner bo'lib ishlagan-a? Ha. O'sha dizayner bo'lib ishlagan fabrikani boshlig'i opangga uylanaman deb aldab tashab ketgan. Hozir boshqasiga uylanyapti. Nima? Nomard. Aka, ben gittim. Hoş ortak, endi qayerga boramiz? Xohlagan joyinga. Ya, shunaqa kayfiyat bilan qayerga ham borardik. Uyga ketamiz. Ertaga vaqtliroq ishga borishim kerak. O'zing bilasan. Boshqa safar o'tirarmiz. Afzal, sen oxirgi paytlar juda ham o'zgarib qopsan. Nega unaqa deyapsan? O'zing sezmayapsan? Oddiy narsaga asabiylashyapsan. To'g'risini aytsam, Shohista bilan oramiz uzildi. A nima qildi yarashib olasan? Bir kun janjallashib, bir kun yarashib, shuda endi hayot. Ciddi, hammasi tugadi. Yo'g'i?
Hammasi yaxshiydi-ku. Nega tugatding? Men tugatmadim, u tugatdi. Qo'ysang-chi. Shoxsa ya? Men seni xarakteringni bilaman-ku, o'rtoq. Negadir mendan bezib qolgan. Nima sababdan bunday o'zgardi, o'zim ham tushunmayapman. O'zing savolingning javobini aytib turibsan. O'rtoq, sen bilasanmi? Shu o'zingdan bezdirib yorgansan. Haddan ziyod talabchansan. Bir tomondan talabchan bo'lganing yaxshi, lekin boshqalarga nisbatan haddan ziyod talabchan bo'lishing bu noto'g'ri. Oshirib yorish kerak emas. To'g'ri, o'zingga bo'lgan talabchanliging yaxshi. Mana oddiy do'konga ishchi bo'lib kirganding. Hozir katta do'konda ish yurituvchisan. Lekin bu narsani hammaga nisbatan talab qila olmaysan-da. Hammasi sen o'ylaganchalik osonmasdi, o'rtoq. Xullas, buni yana bir bor o'ylab ko'r. Ehtimol haddan oshirib o'rgandirsan. Lekin shoxsa yomon qizmas. Bunday qizlarni topish qiyin. Menimcha u meni sevmaydi. Sevmaganda jo'natgan sovchingi xo'pdirmidi? Unashtirilgansizlar axir. Hozir uni tashlab ketsang, uni hayoti nima bo'ladi? Fotihadan qaytgan qiz deb hayoti barbod bo'lmaydimi? Buni yana o'ylab ko'rgin yaxshilab. O'ylayurib charchadim. Ha, mayli. Yur, o'zim tashlab qo'yaman. Mayli, ketdik. Yur oqa. Otasi ku kech kelardi. Zafar akam yo'llarini poylab umrim o'tdi. Endi o'g'lim ham shunaqa odat chiqardi. Qayerda yurgan ekan bu bola? Oy. Paytgacha qayerda yuribdi ekan? Voy, bu bola qachon odam bo'lar ekan? Tushunmadim. Telefonimni yo'qotib qolyapti. Raqami yo'q u. Voy. Алло. Алло. Diyor? Oyi, assalomu alaykum. Qayerda yuribsan, bolam? Oyi, tez-tez gapiraman, meni ichkariga chaqirishdi. Nima? Bir ikkita savollari bor ekan, shu yerga javob berib ketaman. Tushunmadim. Nimalar deyapsan? Telefonimni olishar ekan, hozir o'chirib qo'yaman. Alo. Qo'rqmang, hammasi joyida. Diyor, hozir boraman. Oyi. Hozir kirgizishmaydi. Ilyosni kirdikorlari bo'yicha savol javob qilyapti. Qanaqa bolasan o'zi? Nima qilding? Eshitsiz choyi. Xullas, Ilyos yaxshi ishlar qilmagan, shu bo'yicha tergov bo'lyapti. Shunga meni chaqirishdi. Bir ikki og'iz. Kelasanmi? Men ham javob beraman. Boraman. Xavotirlanaman, bolam. Ertaga to'y nima bo'ladi? Xo'p, hammasi joyida. Oyi, xavotir olmang. Borolmasam to'yda o'zingizlar bosh-qosh bo'lib turinglar, oyi. Diyor. Yana telefon to'xta. Diyor. Bo'pti. Vay. Diyor?
Vay tavba kıldım ey. Bu ne madde gene ha? Vay iş kılıp tuhmat kımasın da bolam ge. Oşa ortağları kılar işi kıp koyup, mana oğlum cevap verse ya. Ey Hudayim ey. Xavotir olmayman. Endi hammasi iziga tushdi desam, endi bunisi boshlandimi? Ko'zim bekorga uchmagan ekanda. Yaxshilikka bo'lsin degandim. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Nega yig'layapsiz? Yo, shunchaki o'zim. Odam ham shunchaki yig'laydimi? Nima bo'ldi, to'g'risini ayting. Nimadan xafasiz? Yo, hech narsadan xafa emasman. Bugun rahmatli xo'jayinimni tug'ilgan kunlari edi. Esimga tushib ketdilar. Ha. Agar hayot bo'lganlarida mayli. İltimos. Noto'g'ri tushunmay. Esimga tushib ketdilar shunga. Noto'g'ri tushunmay, to'g'ri tushunay faqat. Bilaman. Ayol kishi hissiyotga tez beriluvchan bo'ladi. Lekin ba'zan bu haqda o'ylaganingizda ularning haqlariga bir duo qilib qo'ying. O'shanda ruhi shod bo'ladi. Biz bandamiz. Qo'limizdan hech narsa kelmaydi. Hammasi yaratganga bog'liq. Mandan xijolat bo'lmang. Axir o inson o'zi xohlab olamdan o'tmagan-ku. Sizni tushunib turibman. Rahmat. Odam degan ham shunaqa bo'ladimi? Qanaqa bola bo'lding sen ha? Mundo bir onam shu charchab ketdi demaysan. Ertalabdan kechgacha ko'chadasan. Ko'chadagi takasaltang o'rtoqlaring bilan birga yurasan. Shunchalik ham xudbin bo'lasanmi? Faqat o'zingni o'ylaysan. Xudbin deysiz moya? Ancha bu menga sizdan o'tgan bo'lsa kerak. Tushunmadim. Nima deganing bu? Nima demoqchisan bu gaping bilan? O'zingizdan xudbinsiz-u. Voy. Gapirayotgan gapingni o'ylab gapiryapsanmi?
Nima deyapsan sen? Jayin demagan sari menga qara. Senga gapiryapman. Hayvon. Tillaring chiqib qoptimi? Og'zingni tiyib gapirgin bola. Jo o'zingdan ketib qopsanmi? Menga qara u. Senga gapiryapman. Qayerda ko'rding meni xudbinlik qilganimni? A? Buam, koronavirus bo'ldi. Davolanib ham chiqdilar. Keyinchi? Lekin biz hali ham shu yerda yashayapmiz. Menga qara. Xohlasang u yoqda turamiz, xohlamasang bu yoqda. Xohlagan joyimizda turaveramiz, bu yoq ham uyimiz, u yoq ham uyimiz. Xo'sh, buni kasal bo'lgan buvingga nima daxli bor? Menga qara bola. Sen ko'p bahona qidirmagin, xo'pmi menga? Niyating men bilan urushib turib, sekin ko'chaga chiqib ketmoqchi bo'lyapsan-da? Kechgacha ko'chada yursang, o'rtoqlaring bilan sandiraqlab. Shunaqami? Tekin tomoq. Haq ketyapsan, ovqat suzyapman. Chimayman. Yema sen yema. Odam bo'lmading, bo'lmading. Baraka top qizim. Tan joning sog' bo'lsin. Yaxshi ham sen bor ekansan. Ha qizim. Nima bo'ldi? Xafa ko'rinasan. Ishga ham bormading. Endi u yerda ishlamayman dedi. Nimaga? Nima bo'ldi? Oldin yaxshi ishlab turding-ku. Dada, ishim yaxshi ekan deding. Ishimiz sifatini ko'rib, meni ko'tarishdi deding, xursand bo'ldik. Men ham juda xursand bo'ldim. Keyin bu yerda ishlamayman deding. Boshqa ishga kirding. Hali yigit nima edi oti? Rustammi, Ruslanmi nima edi? U ham yaxshi deding. Yaxshi maosh olyapman deding, xursand bo'ldik. Endi shu yerdan ham bo'shab kelibsan. Nima bo'ldi qizim? Dadajon, nega hayot bunaqa? Nima bo'pti hayotga? Qayerga borsam, albatta nomardlar uchraydi menga. Qayerga borsam, odamlar yo'limdan chiqishadi-yu, meni yaxshi ko'radigandek o'zlarini ko'rsatishadi. Meni aldashadi. Endi qizim. Bilasanmi? Hayot o'zi shunaqa. Bu hayotda nomardlar ham bor, mardlar ham bor. Yaxshilar ham bor, yomonlar ham bor. Yaratgan Alloh lekin hammani bir xil qilib yaratar ekan. Lekin odamlar o'z fe'liga qarab ba'zilar yomon, ba'zilar yaxshi bo'lar ekan. Yomonlarni o'ylab, yaxshi insonlarni yodingdan chiqarma. Guruch kurmaksiz bo'lmaydi deganlaridek, bu hayotda har xil odam bor. Shuning uchun qizim, ishlaringni o'zing bilib-bilib qiling. O'zing bilasan hayotingni. Sendan xursandman lekin. Kimdir senga yolg'on gapirib seni yo'ldan urmoqchi bo'lgan bo'lsa, sen o'sha insonga yaratgandan insof so'ragin. Sen hech qachon xafa bo'lma. Yomonlik qilgandan o'ch olaman deb hech qachon harakat qilma qizim. Xafa bo'lma. Qizim,
Tirikchilik bu o'z yo'liga. Lekin ornomus birinchi o'rinda turishi kerak. Shuni esdan chiqarmagin qizim. Siqilma. Bo'shaganingga umuman siqilma. Xudo xohlasa, qo'lingda guldek hunaring bor. Oliy ma'lumotlisan. Sen uchun ish topiladi ona qizim. Rahmat dadajon. Yaxshiyam siz borsiz. Sog' bo'lgin qizim. Boringizga shukr. Hey ona qizim, meni baxtimga sen sog' bo'lgin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ruslan aka, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Nimalar yuribsan endi o'zing? Yuribmiz ishlab. Nimaga buyurtma bormi? Buyurtma bormi? Buyurtma bersam, o'zim bolalarim bilan chiqmoqchimisan? Qaysi bolalarni aytyapsiz? O'zingni ko'rlikka soma, bilib turibsan, kimni aytayotganimni. Damir aka bolalarni aytmayapsizmi mabodo? Damir? Hmm? Aytgancha, bir narsani so'ramoqchi edim, aka. Rostmi, yolg'onmi? O'zingizdan so'ragan baribir yaxshi-da. Xo'sh, menga Damir aka aytdi. Ruslan aka o'yindan chiqib ketdi. Hamma ishni o'zi oldindan men qilyotdim. Hozir Bratola menga topshirib ketdi, dedi. Nimaga o'yindan chiqyapsiz? Nima bo'ldi? Tushunmadim. Damir? Ha? Qanaqa Damir? Shu yoningizdagi Damir, soqol. Tushunarli. Damir, Damir. Nima bo'ldi? O'yindamisiz yo o'yindan chiqdingizmi? Menga qara. Quloqingga ham quyib ol. Meni o'yindan chiqaradigan hali onasini qornidan tug'ilmagan. Tushunarli. Tushuntira oldimmi? Mayli unda, qanaqadir Damir bilan o'zingizlarning hisob-kitobingizlar bor shekilli. U yog'i menga qiziq yo'q. Nima qilay, bolalarni haydab yuboraymi? Xullas, menga qara. Xohlasang ishlat. Xohlasang hayda bor. Menga endi u bolalarni keragi yo'q. Men? Sobi. Xizmat yo'qmi? Hech qanaqa xizmat yo'q senga. Telefon qilarsiz. Damir, Damir. Gaplashamiz hali. Voy. Bular hech vaqtida chiqmaydi-ya. Lola? Ho! A bo'lmaysanmi tezroq? Hozir. Sumkamni topolmayapman. Shkafni chap tomonini qaragin, turibdi o'sha yerda. Uni tutmayman. U kiyimlarim hech qaysiga tushmaydi. Rangi tushmasa voy, bular hozirgilar rangi tushmasa ham tutmaydi-ya. Sumkani nima keragi bor ekan? Keragi bor. Bo'la qol dedim. Dadangni hozir jahllar chiqadi. Shuni voqlari yetish kerak edi 1-2 kun oldin. Dadang pastda kutib turibdilar, ko'p gapirmasdan bo'l. Oy. Oyi, nima? Bormayman demoqchimisan? Nima qilaman men begona odamni to'yida, oyi? Bu nima degani? Akayni yordamchisi bo'lsa, oilaviy bordi keldimiz bo'lsa, nimaga bormaysan? Xo'p, akamni yordamchisi bo'lsa, men to'yda nima qilaman? Qizim, hech kimi yo'q, hech bo'lmasa yaqinlari bo'lib turishimiz kerakmi? Odamgarchilik ham kerakmi, bolam? Mani mashinaq qilib shoshiltirasiz. Bir kun oldin aytmaysizmi? To'y yaqinmi, uzoqmi? Uni bizga aloqasi yo'q. Sani bormayman deyishingni sababi boshqa, a? Gapir. Sani kiygan kiyiming, soch turmaging, oyoq kiyiming, suv ichgang hammasi bir-biriga mos tushishi kerak-a? O'shandagina ko'chaga chiqasan, to'g'rimi? A rangi boshqa bo'lsa nima bo'pti? A? Qizim, sani kiyiming muhim emas. Qayerda, nima maqsadda borganing muhim emasmi? A mana men, boriga shukr qilaman.
Vay hozirgilarga hayronsan. Ana qo'shnilar ham shunaqa. Qaysi to'yga borsa, yangi kiyish kerak. Oilada to'polon bo'lish kerak. Qizim, turmushga chiqadigan qizsan. Boriga shukr qilishing kerak. Tushundingmi? Tushundim. Maqsad bilan yashash kerak, bola. Moda bilan emas. Moda nimani o'zgartiradi, bola? O'sha sumkani tutmasdan ham borsang bo'ladi-yu, qizim. Baribir ichiga hech narsa solmaysan. Ha? Xo'p, mayli. Ketdik, bolam. Ochig'i, odam tushunib bo'lmay qoldi. Damir, men sizlarga do'stlik taklif qildim. Sizlar rozi bo'ldinglar. Siz bilan ishladik. Endi bu yoqdan Ruslan aytayaptiki, hammasi tamom bo'lgan. Damirni unut. Faqat meni taniysan, deyapti. Siz nima deysiz bunga? Xo'sh. Oraylardan biror olamishiga o'tdimi? O'zim ham hayronman. Menga qara. Endi sen vaziyatga qarab ish qilaverasan. Endi men kim bilan ishlashimni bilishim kerak-da. Men bilan ishlaysan. Siz bilan ishlab Ruslanga düşman bo'lib qolsamchi? Yoki Ruslan bilan ishlab sizga düşman bo'lsamchi? Kelinglar yaxshi avval. Sizlar Ruslan bilan do'stmisizlar? Düşmanmisizlar? Xalq olinglar. Keyin ish qochmas. Men bilishim kerak, siz bilan düşman bo'lib qolganim xavfliroqmi yoki u bilan? Menimcha, u bilan ishlash xavfliroq. Bilasanmi? Bu ishga keladigan bo'lsak, do'st dushmanni ajratmoqchi bo'lsang, o'zing qaror qilishing kerak. Ofari. Bu gap menga yetarli bo'ldi. Xullas. Men ikkalang bilan ham ishlamayman. Qaysi biring bilan doimiy hamkorlik qilishni kelishib olaman. Men to'damni kengaytiryapman. Xohlaganimcha ishlab o'rganganman. Mayli, xabarini berarsiz. Nima? Agar siz uchun yaxshi xabar, Ruslan uchun yomon xabar bo'lsa, odamgarchilik yuzasidan janozasiga boramiz. Mayli. Bo'pti. Hali ko'rasan, Ruslan. Assalomu alaykum. Baxtli bo'lgin, o'g'lim. Baxtli bo'l. Rahmat ota-onang. Rohatingni ko'rasan. Uvali, juvali bo'lgin. Mana to'ying ham chiroyli o'tyapti. Baxtli bo'l. Dadasi. Zamira. Assalomu alaykum, Zamira opa. Tabriklayman. O'sha qari baxtli bo'linglar. Rahmat kattaga. Rahmat. Yaxshi farzandlar bersin. Rahmat kelganingiz uchun. Baxtli bo'linglar. Yuring, nasibga tushaylik. Yuring. Hozir. Qani, sen bu tarafda tur. Bu yerdan o'tasizmi? Xo'p. A, keling bu yerga. Voy, men kelinim. Yo'q, yo'q, yo'q. Sen, sen. Turaver. Voy, qanday yaxshi. Yo'q, qimirlama.
O'tir endi. Qan dadasi. Kuling dadasi, ey dadasi. Assalomu alaykum Ruslan aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Siz ham ko'radigan kun bor ekan-ku aka. Nega kayfiyatingiz yo'q? Qattan kayfiyatim bo'lsin. Ha, nima bo'ldi aka? Tinchlikmi, nima muammo? Muammo minta. Qaysi birini hal qilasan? Qaysi birini hal qilding? Oxirgi paytda sen bemalol bo'lib qolding. Kelib olib turmayaptiki, nima muammo deysan? Qatta qaysi bola nima chiqib yurganini bilmaysan-ku. Aka, kim nima chiqib yurib degan? Xabaring yo'q-a? Ayting, xabarim bo'ladi. Nima man seni, xabarchimmanmi? Xabar beraman. Aka, asabiylashmang. Nima bo'layotganini tushuntiring. Menga qara, Damir. Sen Umidni o'sha o'g'irlar bilan tashlab qo'ymaganingda, o'sha bola o'shalar bilan o'g'irlik qilmagan bo'lardi. Yonimizda yurgan bo'lardi. Hozircha yoniga 5-6 o'rtoqlarini ham qo'shib olgan. Ko'chada yuribdi. Savda ancha tushib ketdi. Sani xabaring yo'q. O'ynab kulib ha ha hi hi qilib yurishni bilasan. Keyin yonimga kelib, nima muammo aka deysan. Aka bekorga mendan jahlingiz chiqyapti. Kimdan jahlim chiqsin? Kimdan? Birovni alamini birovdan olmang aka. Ey, menga qara. Men shuncha pulni kimga tavakkal qildim? Sallaga ishonib tikkanmi? Pul tikkan bo'lsangiz, ish uchun tikkansiz. Bu ishlarni men eplayapman-ku. Agar eplolmaganimda, bunchalik bo'lmasdi. Nima? Hammasini mendan deb o'ylayapsanmi? Hammasi sani xizmating. Shunaqami? Men bu yerda hech kim emasman, to'g'rimi? Shunaqa. Damir. Nima? Noto'g'rimi? Tanish bilishlarim bo'lmaganda boshqalarga o'xshab allaqachon bizlarni ham supurib tashlashardi. Endi kelib menga jahl qilasiz. Hammasi bu jahllaringiz o'sha qizni deb. Ey Damir. Sal o'zingni bosvor, o'zingga kel. Qo'lingizni oling aka, iltimos. Bunaqa jahl qilish bizni yoshimizga to'g'ri kelmaydi. Yig'ishtirish kerak bo'lsa yig'ishtiraylik. Sallan qotgan ishlaring mana shu narsaga olib ketdi. Pul tikmagansan. Puling kuymagan.
O'shaning uchun mana shunaqa bemalol kelib, menga o'zingcha aqllilik qilasan. Pul tikib qo'ygan, keyin ko'ramiz. Holingni qanaqa bo'lishini. Tushuntira oldimmi senga? İşlese, işleyli. Bu mesela Ruslan Ake. Hama uz arabasını uzı tartsın. Ye? Mayla Ake. Çıraylı hayırlaşamaz. Şunu bilip koy. Ben hayırlaştım. Hiç kaçamam. Yakşılığı bile tükemeyen. Tushuntira oldimmi? Men tushundim. Boshqa tushganini ko'z ko'radi. Aloqadaman aka. Sanam hali mendan yuz o'g'irayapsanmi? Sallaga hali oldingi Ruslan kerak ekan-da. Afsus, o'zlaringga o'zlaring tilab olsanlar. Eh, Damir, Damir, adashib qolding. Voy, keling, keling, qo'shni. Gavharxon ichkariga kiring. Opa, tinchlanishi. Ko'chada gaplashib bo'lmaydi. Ha. Shuning uchun sizni uyga chaqirdim. Ha, nima gap? Nima gaplar o'zi? Voy, opajon, siz yana trenddasiz. Voy, o'lsin, shu yetmay turdi. Bu nima degani o'zi? Voy, bunisichi? Qizingiz endi. Voy. Kichkina qizingiz Lola. Lola? Ha. Nima qildi Lola? Lolani nimaga g'ibat qilishadi? Voy. Buniz kattasidan ham o'tgan ekan. Keyinchi? Voy, kechalari kelsa bittasi mashinada tashab ketayotgan ekan. Lolani. Voy, mahallada du-du gap. Hozir katta qizingiz-ku hech nima bo'lmay qoldi. Uni oldindan bilishardi. Boshimni qatga ursam-ku. Lekin Lolani? Gavharxon, endi bu gap ham chiqdimi, a? Ha, ha. Bilmaysiz-da, mahallada shu gaplar hozir. Hamma Lolani gapiradi. Nima qilsam bo'larkin, a? Opa, bekorga aytishmagan. Qiz saqlaguncha to'ppa to'g'ri aytasiz. Bir qism tuz saqlagan yaxshi deb bekorga aytishmagan. Ha, nima deysiz endi? Zinnurachi hech kim bilan gaplashmasdi. Mahallada faqat dudu gap bo'lardi. Faqat o'sha yaxshi qiz edi. Lolachi Lola. Kechasi keladi-da bitta mashinadan tushadi faqat. Uyatmasmi opa? U kursdoshimi? Ha. Balki birga o'qigandir. Darrov shuni yomonlash kerakmi shuni? Opa, bir marta emasdi opa. 2-3 marotaba kelib ketgan yana. Harfon. Shunaqa gaplar yuribdi mahallada. Siz tezroq qo'lga olmasangiz, ayniydi opa. Uf. Ha, endi balki endi o'sha bolaga qizimni uzatmoqchidirman. Voy. Fotiha qildingizmi? Fotiha qilgani yo'q. Ha. A, fotiha bo'lmasdan hali shunchalikmi, opa? Voy, vahima qilmang. Voy. Gavharxon. Ha, gapiring. Yigit qiz baribir uchrashadi, tanishadi. Ha, endi kechasi domi tegacha olib kelmaydi-yu. Faqat kunduz kunlari ko'rishsa bo'ladi. Faqat siz qattiqroq gapirmasangiz bo'lmaydi Lolaga. Ertagacha siz attang qilib qolasiz. Mahalladagilarga rosa gap topildi-da. Ha, endi siz mashhursiz-da, opa. Hmm. Gohida o'g'lingizni gapirishadi, gohida Zinurani gapirishadi. Endi Lola. Bu kichkina arzandingizni hozirdan qo'lga olmasangiz bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Men sizgacha jonim achigandan gapiraman. Bilaman, hozir
judayam maziz yo'q. Ha siz ham o'lgan ustiga tepgan qilib meni o'ldirmoqchimisiz? Voy endi har kimdan eshitgandan mendan eshiting deyapman-da. O'shanga oldini olib oldingizga kelib aytyapman, opa. Meni-chi, sizga yomonligim yo'q. Endi aytdim-da sizga mabodo qizingiz bilan. Nima? Hey, o'ylab gapiryapsizmi? Voy. Nima mabodo qizim bilan? Endi aytdim-da, opa. Chiqarsiz, xo'p. Keyingi safar yaxshi gaplarni olib chiqaman, xo'pmi? Voy, jahlingiz chiqmasin, opa. Opajon, bo'pti, mayli. Yaxshi o'tiring. Gaplashamiz. Sizga yangiliklarni yetkazib turaman. Voy, o'lsin. İçmem mi ne? Dayı da ortağlarıyım lan keçesi bilen sağıp çıkasan de. Keyimam ne kamazeyim bu mi oturasan? Yupka kiyinip. Ahvalini kara kaltırıp duruşuyunu. İçmem mi darını? Giremez. Menge tasırkı mıydı bu dağlarız? Menge tasırkı gen senge tasırkı mıydı mı? Menge kara. O'zsan kechasi bilan nima ish qilib yuribsan? Ha? O'zingiz-ku. Satuvchilik qilma. Biznes qildim. Biznes qilyapman. Qanaqa biznes ekan u kechasida? Ko'cha-ko'yda faqat shu nima edi? Umidmidi, javohirmidi? Faqat shular bilan yuribsan u takasaltang bo'lib. Qanaqa biznes ekan? Ish qilyapmiz, oyi. İş qilamiz. Neç pul foyda ko'ryapsan? Qilayotgan ishingdan. Qanaqa ish qilyapsan? Oyi. Mazam bo'lmayapti. Savol bermang. Mamani ichkin dedim, o'shan uchun senga. Kerak emas, men o'zim dorilarim bor. O'shani ichaman. O'ranib yotgin. Chiqmagin hech qayoqqa. Ha. Nima bo'lyapti bu bolaga? Bittayu bitta o'g'lim. Odam bo'lib ketmadi shu bola. Kuni gapga borgandim. Gap yaxshi o'tdimi? Ha, yaxshi o'tdi, shukr. Yaxshi. Shu desiz. Dugona mendan so'rab qoldi. Ha, Zafar aka boshqa birovga uylanganmi deb. Tushunmadim. Meni xo'jayinimni aytyapsizmi? Ha, sizni xo'jayingiz. Nimaga uylanadilar? Voy, esingiz joydami? Ha, aytmadingizmi? Mani qo'shnimni xo'jayini deb aytmadingizmi? Aytdim. Aytsam, bir kuni kafeda ko'rib qolgan ekan. Nimani? Boshqa bitta qiz bilan ko'rgan ekan. Menga shuni aytib qoldi. Xo'sh, dugonam yaxshilab surishtirsa, u qiz xotini ekan. Tushunmadim. Bu gap qayoqdan chiqdi? Gap yo'qligida endi meni xo'jayinimni kuzatib yuribsizlarmi? Voy, nega unaqa deysiz? O'zingiz haqingizdagi mishmishlarni bilib qo'ying, deyapman-da. Xo'sh, gapiring, keyin nima bo'pti? Xullas, o'sha qiz xotini emish, aytishlari bo'yicha. Meni dugonam ularni ayollarini taniyman debdi. Voy, rossa gap talashibdi. Bo'lishi mumkin emas.
Yok, uşa hatunlar yok, uşa kız anlık uşanı hatunu de bayçı yaptı. Bu işi mümkün emez. Koralmayı digerle bu geplerini uylap topken. Hudağa şükür, bana hocayınım, uyum cayım deyilgen insanlardan. Ma ulege uzumge işan gendik işan ama. Hayinde, şunaka gepler böyle yaptı da. Şunaka geplerini iştip yürükmen de opa. Çünkü bu deyem kem namalar doğru mu? Çünmadım. Siz, Zafer hakemlerini uyuyge niçin artı kep gitgenlerini kayırdan bilesiz? Yok, koştular yapırıştı şuna kadar. Menge karayın, Gavhar Khan. Koşunlarını başa kıladığın işi yok mu? Mani irimi kuzat işten başka. Minam şuna ait hemen de, opa. Cahay ezildiyiz de Gavhar Khan. Vay. Kanı soğuş keseyim, şunu uzatsam değil mi? Aldın soğuşçiler tez tez kelerdi, uşan da uzat varmam sizde, opa. Karenge. Şu sizi aklizge, bizem kulak soma geneken bize Gavhar Khan. Endi, tengi çıksa tekim berdi işte. Aytsam ekan, aytmasam ekan. O'sha davrga eshitdinglar? Gapim tugatib olay. Mahallasini so'rayman-da. Keyin birga ikkalamiz sovchilikka boramiz. Voy oyi. To'g'aralarni ko'tarib olib va. Yo, o'zi qayerda ekan, qiz oyijon? O'shani so'ramapman-da. Manzilini so'rayman. Bugun qo'ng'iroq qilaman. So'rab oling-da, ish qilib yaxshi qiz bo'lsa. Voy, kiyim ham olib qo'yganman. Sovchilikka kiyib yaltiray yurib borib kelaman. Toy toyjon, o'zim oyim sizda. O'sha yaltir yultirda menga ham bitta. Oyjon. Ha, gapiring endi, gapiring. U qiz erdan qaytganimush, turmushga chiqib ajrashgan ekan. A? Nima? A? Kim aytdi sizga bu gapni? Anu qo'shnimiz chiqib aytdi. Ezmalanmang. Qaysi qo'shni aytdi? Gap xarabi. Kechada olgan kunda chiqib aytdi. Xo'sh, kelin qilayotgan qizinglar yaxshi qiz emas. Erdan qaytgan ekan. O'rdoqlari uni mahallasida turar ekan oyijon. Men ishga boraman-a? Ko'chaga ham chiqib kelaman. Mingta odam bilan gaplashaman. Hech kim bizni oilamiz to'g'risida gapirmaydi. Siz uyda o'tirasiz, lekin hamma gapdan xabaringiz bor-a? Chunki bu kelin poshsha. Sizni jonajon kelin joningiz. Kulaklarını köçege taşlayıp koyadılar da. Uyda yana uzlardan akıllini yasab yuradılar. Kamro gıybat yarılaşın. Yo, bu gıybatmaz oycan. Yakşı bosun da bayt yapman. Nima gap? Nima gaplar o'zi? Voy, opajon, siz yana trenddasiz. Voy, o'lsin-a. Shu yetmay turdi. Bu nima degani o'zi? Voy, bunisichi? Qizingiz endi. Voy. Kichkina qizingiz Lola. Lola? Ha. Nima qildi Lola? Lolani nimaga g'ibat qilishadi? Voy. Buniz kattangizdan ham o'tgan ekan. Keyinchi? Voy, kechalari kelsa bittasi mashinada tashab ketayotgan ekan. Lolani. Voy, mahallada du gap. Hozir katta qizingiz-ku hech nima bo'lmay qoldi. Uni oldindan bilishardi. Boshimni qatga ursam kerak. Lekin Lolani? Gavharxon, endi bu gap ham chiqdimi, a?
Ha, ha. Bilmiyorsunuz de, mahallede şu gaplar hazır. Hamma Lolani gapiradi. Nima qilsam bo'larkin, ha? Opa, bekorga aytishmagan. Qiz saqlaguncha to'ppa to'g'ri aytasiz. Bir qism tuz saqlagan yaxshi deb bekorga aytishmagan. Uf. Nega bunaqa bo'ldi? Hamma qo'shnilarim meni ishigimni tekshiradi. Ularga nima qizig'i bor ekan meni uyimdagi voqealar? Nima? Ularning o'zlarining muammolari yo'qmi? Ko'rishganda opa sizga havas qilamiz. Sizga o'xshashni xohlaymiz deyishadi. Yo'g'imda esa g'iybatimni qilishgan. Oilada muammoim bo'lsa yoki biror janjal bo'lsa orqamdan gapirishadi. Do'stmi o'zi bo'la düşman. Nima qilsam ekan? Shunaqa gap so'zlarga qolaveramizmi? Hammasi bilan ham bitta-bitta gaplashishdan charchadim. Nima? Meni boshqa qiladigan ishim yo'qmi? Bir o'g'limni gapirishadi. Bir qizimni gapirishadi. Lola. Assalomu alaykum Jasur aka. Va alaykum assalom. Qalaysiz, yaxshimisan? Yangi kelgan qiz qani? Zarinami? Ha, o'sha. Ko'chaga chiqdi hozir. Kimdan so'rab? Seni kelgan joydami? Ha? Do'konga chiqaman dedi aka, hozir. Xo'p, ish vaqtida qayerga chiqadi? Kimdan so'rab chiqdi? Ha? Nima bu ahvol? Mujoz kelsa qaraydigan odam yo'q. Sen ichkaridasan. Qarayapmiz aka. Bor u qizni top. Telefon qilsam telefonimga ham javob bermayapti. Xo'p, hozir. Meni oldinga olib kir keyin. Tushundingmi? Bo'pti. Lola. Lola. Labiyojon, bu yoqqa kelgin. Hozir. Lola. Xola Beyojon. Bu yoqqa kelib o'tir. Xo'p. Nima bo'ldi ojon? Tinchlikmi? Nega asabiylashdingiz yana? Nimaga asabiylashmayman, qizim? Shuncha g'alvalar, hammasi o'tib ketdi, bo'ldi, qutuldim deb o'ylagandim. Endi hammasi yana yangitdan boshlanyapti-da. Senga aytgandim-a? Ikkala qulog'inga ham qo'yib olgin degandim. Bu yer chet el emas degan edim. O'ylab qadamingni bos degan edim. Yana nima bo'ldi, oyi? San, urf-odatimizni tushunasanmi? A? Chet elga o'qishga ketding. Ko'chada xohlagan joyda yurgansan-da, a? Ota-ona bo'lmagan chet elda. O'z uyingdasan, hey bola, o'zingga qaragin. Xo'p, nima qildim yana, oyi? Qizim. Tinchgina ishga borib kelib yursam. Hey. O'zbekchilikka to'g'ri kelmaydi. Shamol bo'lmasa daraxtning uchi qimirlamaydi. Yana nima qildim, oyi, deysan, a? San uchun oddiy narsami shu? Hali qo'shni kelib gapiradi. Hali mahallada, ko'chada biroq assalomu alaykum, qizingizni ko'chada ko'rdim deydi. Bu ishni oxiri bormi? A? Chet elga sanichi, o'qishga jo'natganman, o'qishga. Tarbiyangni buzilib kelishi uchun emas. O'zbekligingni unutmagin. Bitta qizga 7 mahalladagilar nasihat qilar ekan.
Kimni bolasisan? Avloding kim? Urug'ing kim? Mahalladan bitta chol chiqibchi. Xohlagan payt seni tergesa bo'ladi. Hey, ota-onangni o'ylagin qizim. Uyinga borgin. Ko'chada gaplashib yurmagin yigitlar bilan dedi. Hey, odamni mana shundoq qilib yubordinglar-yu, a? Ishga boraymi? Seni tergaymi? Nima qilay? Meni ham jonimga tegib ketdi, oyi. Nima joningga tegdi? Yosh holingda nima joningga tegdi? Mana shunaqa mayda gaplar jonimga tegdi. Shunchalik ham odamlar mayda gap bo'ladimi, oyi? Qizim. O'tira olmasang, tura olmasang, yura olmasang nima qilish mumkin? Bolam. Bo'lmasa chiziq chizib beringlar mahalla bilan. Voy. Dorda yurgandek borib keling. O'zingni bos. O'zingni bos. Men seni onayman. O'rtog'i emasman, shuni bilib olgin. Bir og'iz gapirsam, yuzimga sapchiysan. Qimagan aybim uchun gapishdi, jonimga tegib ketdi. Voy, shuni baqirmasdan, sekin tushuntirsang bo'ladi-ku. Men oyingman-ku. Aybing yo'q ekan. Nima uchun gap chiqdi, a? Bilmayman. O'sha gapirayotganlardan so'rang. Men bilaman. Tushunmadim. Uyalmasdan-chi? Uygacha ya? Podyezgacha kuzatib kepti-ya o'sha yigit-a? Qo'shnilarni bilasan, hammasi ko'chada o'tiradi. Kim-kim bilan kelyapti? Qaysi yigit bilan yuribdi? Men ham xotirjam yashashga haqqim bormi? Endi men shu g'alvoladan bo'ldi, keyin tinch o'tiraman desam, endi bu gap chiqib turibdi. Assalomu alaykum. Qayerda yuribsiz? Yaxshimisiz? Xo'jayin so'radilar sizni. Keldim. Jahl qildi. Yoningizni olib do'konga chiqib ketgan dedim. Mayli, rahmat. Joyida o'tirsa bo'lmasmikin? Xudo. Men o'zimga to'g'riman, oyi. Bilaman. Men seni bilaman, qizim. Juda ham yaxshi bilaman. Mahalladagilarga qaysi odamga aytib chiqasan? Bu meni yigitim emas, men tanimayman deb qaysi biriga aytasan? Hammaning ko'ngli har xil-ku, kimga tushuntirasan? Tushunmayman-da. Balki hammaga aytib chiqarsan, hech narsadan hech narsa yo'q, to'yga o'tinglar deb chiqarsan. O'sha yigit uylanishiga ishonasanmi? Surishtirganimiz yo'q. Qaysi mahalladan? Kimni o'g'li? Hozirgi yoshlarchi uylanaman deydi, lekin ota-onasini qaramog'ida bo'ladi. Asan, aqli butun qissang-ku? O'qib kelding-a? Uyini eplaydigan, oilasini eplaydigan odam kerak hozir senga. Kuyib ketdim. Senga bir maslahat beraymi? Bolam, sen meni to'g'ri tushungin. Men seni kelajagingni avaylab asrayapman. U o'g'il bola bo'lsa ham onasini bir og'iz gapi bilan senga uylanmasligi mumkin. Sen qiz bola bo'lsang ham qayerdagi bir bolani deb onangga gap qaytarayapsan. Ish qilib oxir baxayr bo'lsin-da. Sen ishonib yurgan odam balki senga uylanmas. Keyin qo'ni-qo'shnilar oldida, mahalladagilarning oldida kim degan odam bo'lasan? A? Keyin uyalib qolasan, jon qizim.
Mani maslahatimga amal qilgin. Uzoqro masofa bo'lsa, gap so'zam kamroq bo'ladi. Mahallani boshiga keldingmi? Mahallani boshiga keldingmi? Mahalladagilar ko'rsa nima deydi? Mani uydagilar urushib beradi degin. Orqangdan ko'chadagilarni ergashtirib kelmagin. Tushunyapsanmi gapimni? A? Gapiradiganlar baribir gapiraveradi. Lola, gapiradi deb Mamut kecha uygacha olib kelishing shart emas. Ulaga bahona topilgan. Ha, men ham shuni aytayapman. Agar ertaga hech kim bilan munosabatim bo'lmasa ham, baribir nimadir o'ylab gapirishadi. Gapiradigan og'iz gapiradi shundoq. Shunaqa, bolam, ayrimlarni tuprog'i yengil bo'ladi. Bir xillachi bilgan ishini qilib yuradi. Hech kim gapirmaydi. Lekin bizni oilada arzimagan bir gap bo'lsa ham, butun mahalla eshitadi. Gap so'z bo'ladi. Oy, maylimi ichkariga kirib ishimni qilsam? Gapimni tushunding-a, qizim? Tushundim. Gapimni hech foydasi yo'q-a. Nima deding demaysan-a, qizim? Bu ham o'zini bilgandan qolmaydi-ya. Kiring. Mumkinmi? Keling o'tiring. Ish vaqti soat nechida boshlanadi, Zarina? 8 da. Siz nechida keldingiz? 8 da oshganda. Men 15 da ham 9 da keldim, siz yo'q edingiz joyingizda. Ha, men do'konga chiqib ketgandim. Hozir kirib keldingiz-ku. Nima qilasiz yolg'on gapirib? Ishga o'z vaqtida kelish kerakligini bilasizmi? Sizga tushuntirganlarim esingizdami? Mas'uliyatdanchi? Xabarim bor. Juda ham zarur edi. Chiqmasam bo'lmasdi. Diyor aka, mam yo'q ekanlar. O'shanga bir oyga chiqib kelgandim. Boshqa qaytarilmaydi. Qaytarilmasin. Bundan keyin boshqa qaytarilmasin, tushundingizmi? Bor ishingizni qiling. U bu narsa chasmi? Yo'q, rahmat. Bir. Ikki. Hayot go'zal va ko'rkam. O'ynab aslo boshlanadi. Boru, osmonni tutsang mazza qilsang kerak-a? Qaragin, qarshi. To'g'ri yo'l turganda nima qilyapsan bu yerda? Ey, o'sha to'g'ri yo'ldagilaring ham boru, bizaga havas qiladi. Shundaymi? Lekin men o'zimizga havas qilmayapman. Ey, g'alatimsan-u? Yoki aqlli bo'lib ketdingmi? Thank you.
Ha? Nima bo'ldi qizim? Tinchlikmi? Biror nima bo'ldimi? Gapirsang-chi. Yoki meni gapimdan xafa bo'ldingmi? Nima gap? Hoy. Oye, meni kechiring. Sizning gaplaringizga vaqtida quloq solsam bo'lar ekan. Tinchlikmi? Yuragimni yorma. U meni aldagan ekan, oye. Kim? Uchrashib yurganingmi? Ha. Uni xotini bor ekan. A? Nima? Yashamagura. Qando? Qando hozirgilar ya? Yo, oddiy bir tashab ketish oson ekanmi? Xotini bo'lib turib, qana qilib boshqa bilan yashash mumkin, uchrashish mumkin? Nahotki odamlar shunaqa bo'lib ketdi-a? Qaytar dunyo-ku bu. Oldin 40 yilda qaytgan bo'lsa, hozir 40 kunda qaytayapti. Ilohim, bizni boshimizga tushgan narsa ularni ham boshiga tushsin. Bolalarini boshiga tushsin. Oyjon, meni kechiring. Sizga quloq solsam bo'lar ekan. Ana ko'rdingmi? Sani yaqinlaring, oilangdagilar, ota-onang, aka-ukang, mahalladagilar ko'chadan olib kelgan odamlar emas. Bundan keyin esingdan chiqmasin bolam. Hali ham Xudo bir asrabdi. Hali ham Xudo bir asrabdi. He, uyiga o'tishsin. Agar turmushga chiqqaningda nima bo'lardi? Xudo asrasin. Xudo asrasin. Voy, palakat o'zidan aribdi. O'zidan asrasin. Oyjon. Yig'lama. Yig'lama qizim, yig'lama. Vaqtida bilganing yaxshi bo'pti. Voy, palakat o'zidan arisin, ha? Oyunga ishongandim. Ha. Yig'lama, jon bolam. Sizga quloq solsam bo'lar ekan vaqtida. Bo'ldi qizim. Bo'ldi, yig'lama. Hammasini tushundim. Bundan keyin mana aytganim bo'ladi, xo'p? Xo'p, xo'p. Siz aytganingiz bo'ladi. O'zimiz bilgan, ko'rgan, sinovimizdan o'tgan odamga Xudo xolasa uzatamiz. Tushundingmi qizim? Men o'zim o'rgilay bolamdan. O'zim o'rgilay qizimdan. Hammasi yaxshi bo'ladi. Qo'y qizim. Sani bir tomchi ko'z yoshinga arzimaydi. Har bitta nomard uchun ko'zingdan yosh oqizaversang, dengizlar to'lib toshib ketadi. O'zingni qo'lga ol. O'zim o'rgilay qizimdan. O'zingni qo'lga ol qizim. Savdo ham bo'ldi. Bir tarafdan yaxshi bo'ldi. Endi jiddiroq ish qilishimiz kerakligi aniq bo'ldi. O'rta, o'g'irlik nimasi jiddiy? A? O'g'irlik nimasi jiddiy deyman. Endi qara. Jiddiy odamdan hamma qo'rqadi. A bizadan kim qo'rqmaydi? Qo'ysang-chi.
Bu işten hürmet kazanı bu mıydı? Yok. Lekin orzulige cüde yaptığınız erişse boladı. Bizi otasının erkesi bugün baba çemez miyiz? Bizi uzumuzu küçüğümüz bile kurtarılmamız. Şimdi mi? Hamasını uzumuzu topşumuz gene. Hop. Değil mi? Başka ölüyor muydu? Ayt başka yol bize uğrayat. Sen akıllıysan yok. Neme yol bara? Ha? Gapır? Yok ki neme başka yol kurursam ha? Kara maşın yolge kara. Arkayınge kara, oldinge kara, hamacoge kara. Kana başka yol. Adam, orzusu uçuyor hareket kılış geri. Mesela ben, Malibu bunu işe orzu kılamam. Ben zakıp, kızla kalisiyle, ben zayıf bu. Ben sana orzu kılmıyorsam ha? Şuna ki, on sonra yefşel edilen derselerini, orzu da bıtıksam mı? Agar erişmesen nima qilasan orzu qilib? A? Odam erishishi mumkin bo'lgan narsani orzu qiladi. Agar kallasi bo'lsa. Tushundingmi? Baba ham sani yo'ling boshqa. Xo'p. Meniki umuman boshqa. O'zga sayralimi bu? G'alati. Bitta shaharda yashab turib bir-birimizni tushunmaymiz. Jinni. Ana, keldik. Voy, mazza qildik, ayniqsa bolalar. Aylanib. Mustafa qani? Kiringlar. Mustafa? Kel o'g'lim. Opang qani? Opam dugonalarini ko'rib gaplashib qopdi. Hamayli qo'yaver, o'zi keladi. Bering. Xo'p, qalay bo'ldi? Zo'r. Xursandmisan? Xursandman. Yaxshi o'qisang, keyingi safar yana boraman. Xo'pmi? Xo'p. Men sizdan xursand bo'ldim, bolalarim bilan chiqishib ketganingiz uchun. Bolalarim ham xursand. Rahmat sizga. Ruslan aka. Arzimagan narsani deb. Dushman bo'lib ketishimiz to'g'rimikan? Sen menga dushmanlikka yaramaysan. Chunki do'stlikka yaramading. Xo'p. Nimaga menga teskari bo'lib qoldingiz? Hech bo'lmasa, sababini ayting. Faqat ochig'ini ayting. Sabab. Saman narsalarimni o'zingniki deb bilding. O'zingdan ancha ketib qolding, Damir. Hammasi yaxshi ketyotdi. Lekin odamda ozgina minnatdorchilik hissi bo'lish kerak aka. Minnatdorlik ham aka mardlikning bir ko'rinishi. Bu mardlikning ramzidir, agar bilsangiz. Mardlik haqida sen gapirma. Og'zingni yum, tushundingmi? Xullas.
ikkita quloğim bilan eshit. Senga 3 kun muhlat beraman. O'sha 3 kun ichida hamma narsani men nomiga o'tkazasan. Nega endi mening narsalarim sizning nomingizga o'tish kerak? Endi kimi meniki agar bilsang, esingdan chiqarib qo'ydingmi? Tegindagi mashina ham hamma narsa meniki. O'tqizib yuboryapsiz aka. O'tqizib yuboryapsiz. O'tqizib yuboryapmanmi? Hamma narsani qaytarasan. Adolat yuzasidan uyingni o'sha mebel sexini senga beraman. Senga o'sha narsada ehson bo'lib qola qolsan. Shuncha yil xizmatingizga yaragan odamni gadoy deb o'ylayapsizmi? Bekor qildingiz aka. Bitta qizni deb shunchalikka bordingiz, ha? Men sizni mart odam deb o'ylavdim. Ey, menga qara, og'zingga qarab gapir. Yana bir og'iz gapirsang, shartlarim o'zgaradi. Sizni shartingizni endi menga keragi yo'q. Baribir bajarmagandan keyin qiziqib nima qilaman? Ha, aka? Uyini ham, mebellarni ham men nomiga o'tkazasan, tushundingmi? Yo'qol ko'zimga ko'rinma. Mayli aka. Tirjeyishini qara buni. Shotni o'zida o'ldirib qo'yardim-u. Pullarimni olishim kerak-da bundan. Marras. Mumkinmi sizni? Voy, assalomu alaykum. Qalaysiz, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? O'rtog'im yaxshi yuribdimi? Ha, yaxshi yuribdi. Sizni nima zo'r yo'lingiz do'stim? Hech qisi yo'q. Sizdan bir ikkita narsa so'ramoqchi edim. Xo'sh, so'rayvering. Bilasizmi Lola? Lola edasizmiz? Ha, ismim Lola. Meni opamni ismi Bonu. Xo'p. Sizni akangizga turmushga chiqyapti. Ha. Shu narsaga oydinlik kiritmoqchi edim. Bir ikkita savollar tug'ildi menda. Xo'p, qanaqa savol aka? Akangiz meni opamga uylanaman degan u, lekin yana bitta qiz bilan munosabatlari bor deb eshitdim. O'sha fabrikada ishlagan paytlarida u qizga ham uylanishni va'da bergan ekan. Meni opamga ham. Mana akammi? Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Akam unaqa qizlarni aldaydigan bolalardan emas. Bilmadim, menga shunaqa ma'lumot yetib keldi. Shunaqa gap eshitdim. Endi to'g'risi hech qaysi bir uka opasini kimdir xafa qilishni xohlamaydi. To'g'ri kuya, endi siz ham ko'chadan eshitgan ma'lumotlaringizga ishonavermang. Ha, shuning uchun ham bir og'iz sizdan so'ray dedim-da. Har holda singlisi yolg'on gapirmasa kerak. Men bir do'stimni kutib turdim. Shunga sizni tasodifan ko'rib qolib so'ragan joyim. Yana noto'g'ri tushunmay. Ha, yo'g'e. Uylarda qanaqadir qarshiliklar bo'lyapti ekan. Ha, qarshiliklar bor. Sabab? Sababini bilmayman to'g'risi. Lekin opangiz menga juda ham yoqdi. Yaxshi. Juda ham yaxshi qiz ekanda. Chiqishib olgan bo'lsanglar xursandman. Rahmat. Shu savollar o'ylantirgani uchun sizdan so'ragandim. Noto'g'ri tushunmaysiz. Yo'q, tushunaman. Haytgancha o'sha kungi voqea uchun yana bir bor kattakon rahmat. Juda ham qo'rqib ketdim. Yaxshi ham kelib qoldingiz. Ha, yo'q, agar men bo'lmasam ham o'rtog'imni o'zi eplab tashirdi. Endi bu tasodifan ko'rib qoldim, tasodifan. Bo'pti, mayli unda. Xo'p. Bono opamga salom ayting. Siz ham so'rab qo'ying o'rtog'imni. Mayli, xo'p. Yaxshi, boring.
Ha, tinchlik mi? Nega dovdirayapsan, nimalar ichyapsan? Yo, boshim og'riydi. Buyoqgacha? Boshim og'riyapti, oyi. Bu bolani yurishi bejo. Nimadir bo'lyapti bu bolaga. Juda o'zgarib ketgan oxirgi payt. Juda ham qo'rqib ketyapman. Qo'rqma. Ozgina vaqt mehmonimiz bo'lasan. Keyin yana borib qo'yamiz. Sizlarni ham singlinglar, opanglar bordir. Iltimos, meni qo'yib yuboring. Qo'rqma qizaloq, hammasi yaxshi bo'ladi. Sen ozgina payt mehmonimizsan. Qo'yib yuboring. Qo'rqma. Mehmonni xafa qilmaymiz. Bizni ham opa singillarimiz bor. Sinim zo'r yo'lingiz do'stim. Hech qisi yo'q. Sizdan bir ikkita narsa so'ramoqchi edim. Xo'sh, so'rayvering. Bilasizmi Lola? Lola edasizmiz? Ha, ismim Lola. O'sha o'g'irlarni ovozi juda ham tanish edi. Lekin esa esla olmayapman. Dadamning ularga qanday aloqasi bor ekan? Onamga aytsam, dard ustiga yana dard bo'ladi. Kasal bo'lib qolarlar battar. Assalomu alaykum, ustaka. Alo, alaykum assalom, aka. Yaxshimisiz? Nega bugun ish joyida ko'rinmaysizlar? Tinchlikmi? Ishlar to'xtab yotibdi. Aka, biz ishlamaymiz. Nimaga? Tinchlikmi? Men pulni to'lamagandan keyin kim ishlaydi tekinga, aka? Tushunmadim. Biz pulinglarni berganmiz, aka. Aytgan vaqtingizdan oldin pulni bergan bo'lsak. Men hali o'sha sendan avans olganimdan buyon pul olganim yo'q qo'limga. Bolalarga pul bermasam ular ham ishlamaydi. Nima, sen menga ishonmayapsanmi yoki biz shundan? Yo, aka, bu menimcha tushunmovchilik bo'lyapti shekilli. Endi bilmadim nima bo'lyapti, tushunmovchilik boshqami? Pulni berasan keyin ishlaymiz. Tushunmadim. Zarur ishim bor deysan. Yana nima muammo? Assalomu alaykum, Diyor aka. Va alaykum assalom. Yana pul kerakmi? Hamma narsa pul bilan o'lchanavermaydi-ku. Qarang. Bahor havosi. Ob-havo zo'r. Yering birga kinoga tushamiz. Xuddi boshqa sevishganlar kabi, unashtirilganlar kabi, biz ham aylanaylik. Bonu, seni kun tartibingda meni asabimga tegishdan boshqa yoki dadamdan pul talab qilishdan boshqa onamni qiynashdan boshqa narsang yo'qmi? Men hech kimdan pul talab qilayotganim yo'q, ayniqsa sizdan.
munosabatlarimiz taranglig'ini sal yumshatmoqchiman. Men bo'lsa, sen bilan munosabatlarni kamaytirmoqchiman. Buni iloji yo'q. Kinoga tushmaymizmi? Nima shu gapinga xo'p deydi deb o'yladingmi? Umid eng so'ngida taslim bo'ladi. Shunchalik bekorsan deb o'ylamadim. Meni faqat pul kerak bo'lsa bezovta qilgin, xo'pmi? Hali ko'p bezovta qilaman. Aynan pul masalasida esa bezovta qilmayman. Kiring. Charchamayapsizmi Jasur aka? Nima gaplar aka? Yangi kuyov bo'lish qalay ekan? Kayfiyatingiz yo'q. Sen menga qara. Ustalarning pulini qachon berganding oxirgi marta? Berganman aka. Qachon? Qanchasini berding? Ozgina qolgan. Ozgina? Tushunmadim, sen meni ahmoq deb o'ylayapsanmi? Nega unaqa deysiz aka? 3 marta berdim-ku. Menga qara. Mana bu men bergan pullar. Ular qo'l qo'yishgan. Tushunarlimi? Ko'r yaxshilab. Men berganlarga ham qo'l qo'ygan aka. Qo'l qo'ydirib olganmi? Menga qara. Sen meni shapko'r deb o'ylayapsanmi? Ha? Savodsizga chiqarmoqchimisan? Yo'q aka, nega? Qara, ko'rinib turibdi-yu, bir qilmasligi. Yasama qo'lligini bilmaydi deb o'ylamading. Ha? Aka, qo'l qo'yilgan-ku. Berganman-ku. Sen kimni ahmoq qilyapsan? Ha? Men seni o'zimniki deb, ukam deb yonimga oldim. Kelganingdan beri bilasanmi qancha muammo yog'dirding boshimga? Ha? Siz kelganimdan buyon chiqishtirmayapsiz. Nuqur ishimni ayib qidirasiz. Nima deding? Hali qilgan yaxshiligimga javobing shumi? Ha? Demak, tan olmaysan. Shunaqami? Nimani tan olishim kerak aka? Menga qara. Men senga hozir chora ko'rsam xafa bo'lmaysanmi? Aka, to'g'risini aytaymi? To'g'ri gaping bormi sen hali? Ha? Aka, bir ikkita muammolarim bor edi. Xo'sh? Zarur ishlarim bor edi. O'shanga ishlatyapman aka. Seni kallang joydami? Ha? Birovni haqqini yeyishdan qo'rqmadingmi? Vijdoning bormi? Ertaga javobi bor buni ham, bilasanmi? Ha? Qo'yib qo'yaman joyiga aka. Qo'yasan ham. Qo'yasan ham. Menga qara, odamda ozgina vijdon bo'lish kerak. Insof bo'lish kerak. Aka, ishlamagan-ku ular. Tugatsin ishini. Keyin oladi aka, pulni olib taxlatib beraman qo'liga. Ungacha pullarni yig'ib joyiga qo'yib qo'yaman aka. Vahima qilmang. Senga bir kun muhlat. Mana bu yo'qotgan pullaringni shu bugunoq joyiga qo'yib qo'ygin. Tushunarlimi? Aka, bo'shatib yubora qoling undan ko'ra. Qiynavordingiz.
senga oson ekanda. Mana bu yeb harom jig'ildoningga tiqqan pullaringni joyiga qo'yasan. Ana undan keyin bo'shatish haqida o'ylab ko'ramiz. Tushundingmi? Mana buni ol. To'g'rilab qo'ygin. Bor ko'zimdan yo'qol. Dor o'rningdan. Ko'rmaganni ko'rgani qursin ekanda. Stolda o'tirib olib, buyruq berishni biladi faqat. Sani topgan obro'yingga ham, bergan ishingga ham. Nima qilib tursan? Kutib turibman. Nima gaping bor edi? Xullas gapni eshit. Menga o'sha diyorikning basharasini ko'rsat. Nima, oldiga borishim kerakmi? Xudoga shukr. Qo'l oyog'im bo'ldi. O'zim boraman. Menga rasmini ber. Nima qilasan? Ko'p gapirmaginda basharasini ko'rsat menga. Bormi rasmi? Nima demoqchisan? Gaplashib olishim kerak. Opam masalasida, shundaymi? Ey, tez bo'l. Ko'rsating. Qizlarga o'xshab nozlanasan. Men qattiq o'ynasam, buning xarakteri. Mana. Qatı turadi. Chilonzorda. Qatidi. Sana qo'loqing butu. O'zing topa olmaysan. Bor, o'zing top. Men senga uni qatta yashashini tushuntirishga majbur emasman. O'g'il bo'lay, shunaqa bo'ladimi? Xizirli. Xo'jayin, siz so'rab kelishibdi. Kim ekan? Siz tanir ekan. Ha, kiraversin. Xo'jayin, choying tayyormi? Yaxshimisan? Rahmat. Yaxshi keldingmi? Rahmat. Yaxshi joy ekan, menga yoqdi. Ha, endi qo'ldan kelgancha. Nima xizmat bilan chaqiruvdingiz? Diyor degan bola bor. Diyor. O'sha bolani menga sekin ushlab berishing kerak. Nima ish qilar ekan mabodo? Fabrikasi yo'qmidi? Ye. Sanqatdan bilasan. Oxirgi payt shu odamga ko'p ishim tushyapti. Yo'q, ey. Ha. Ye. Xullas, men borib uni yoniga gapirsam, noto'g'ri bo'ladi. Sen uni sekin to'g'ri joyga olib kelsang, men o'zim gaplashib olaman. Nimaga? U bilan olib berdingiz bormadi? Sen boshqasi bilan ishing bo'lmasin. Ariza degan qiz bor, bilasan. Umid nopasi. Hamma narsadan xabaring bor-ku sen bolani. Ruslan aka, bilasizmi? Men ko'cha hayotni tanladim. Uydan oilaviy tomonlama hech omadim kelmagan. Lekin aylanib kelib oilaviy muammolarga o'ralashib qolyapman. Diyor meni bo'lajak pochcham bo'ladi. Aziz esa shogirdingiz
Umid'ning opasi. Qiziq-a? Qiziq. Yana oilaviy narsalar. Lekin menga farqi yo'q, oiladan omadim kelmagan. Mayli, aytganingizdek qilsa bo'ladi. Lekin yana bitta savol tug'iladi. Xo'sh. Nimaga aynan menga? Mengacha hech kimga aytmaganmisiz? Damir eplanmadı. O'shaning uchun sen ketdingmi? Eplolmadimikin yo xohlamadimikin? Mayli. Nima deganim? Sizga bulg'ula solmay. Eplolmagan bo'lsa eplolmagandir. Kimdir eplaydi, kimdir epla olmaydi. Lekin aniq men emas. Men eplayman. Xavotir olmang. Bo'ldimdi, kelishdik. Xabarini beraman. Telefoningni kutaman. Mayli. Damir. Eplanmadimikan? Xohlamaganmikan? Qiziq. Bu ham turli. Bilmasa gapirmaydi. Voy. Hozir. Tinchlikmikan o'zi? Ha, tinchlikmi? Qani? Kim? Diyor qani? Baqirmang, o'zingizni bosib gapiryasizgina. Yo'q aka. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Kim bo'lasiz o'zingiz? Menga diyor kerak. Nimaga o'zingizdan katta odam sansiravoz? Senga nima top diyor? Yo'q diyor aka. O'zingizni bosib oling. Jinnirammisiz? Yo'q, uyda emaslar, ishdalar aka. Men akam bilan gaplashaman, chaqir akani. Yo'q bo'lsa qatta gaplashasiz akam bilan. Qanaqa uyda yashayotgandirdi? Diyor! Baqirmang, o'zingizni bosing deyapman men sizga. Boring pastda kuting gapingiz bo'lsa. Chiqing iltimos. Kutaman. Hala siz uxlab kuting, tarbiyasiz, bezbet. Sizga emas. Kelgan odamga kulib ko'fedamlar berasiz. Bo'ldi. Boshqa javobgarligingiz yo'q. Nima bo'ldi? Yaxshilab tuzladilarmi deyman? Ha, 1-2 so'm ishlatib qo'ygan joyim bor edi, bo'lmasam yaxshilab javob qaytarardim. Ishlatmaslik kerak edi. Nimaga ham sizga gapirdim? Xuddi birovga foydasi tegadigandek. Qayerdan bilasiz? Balki foydam tegayotgandir. Menga hozir hech kim yordam bera olmaydi. Bir joydan qarz topishim kerak. Ishxonaning hamma hujjatlarini o'zingiz bilsangiz, hammasi sizni qo'lingizdan o'tsa, kim nima ish qilishini hammasini o'zingiz bilib tursangiz, qayerda qancha pul aylanayotganini bilasiz. O'zingiz bir yo'lini qilsangiz bo'ladi-ku. Tushunmadingiz-a menimcha? Yo'q, tushunmadim. Nima qilishim kerak? Kamron aka. Shu yerda o'zingizga bir yoqmagan odam bormi? Bor. Topiladi. Bo'lmasam, meni yaxshilab eshiting. Xullas. Hey!
Mümkün mü ki? Ne mi ki? Mazdan ükesme. Ay yok. Ne mi ki? Tinçliği mi? Ne mi? Siz bana apam gülüyorum onu aldım kesipsiz. Ha? Bu oldu kıl. O zini baskın. Namın çi? Fıkhanin falak. Ne mi deyip aldatma? Birinci de men apayını aldap ketkenim yok. Koli zalin. Ne mi sizge? Apam oyun çabuk aldım ha? Ha? Ukam sen yosh bola ekansan. Gaplarimni yaxshilab eshitib ol. Men opangga haqiqatdan ham uylanishni xohladim. Lekin opang menga turmushga chiqishni xohlamadi. Nima qilay? Uni majburlab uylanayman. Yosh bola deb aldavurasiz-da? O'zingiz-ku boshqa gulam ketayotgan, ha? Opam malda. Qolgan gaplarni o'zing opang bilan gaplashasan. Opang menga turmushga chiqishni xohlamadi. Boshqa narsa bo'yicha senga hisob bermayman. Nima uchun tegmayapti? Nima uchun xohlamayapti? Buni opangdan so'raysan. Lekin men uni aldab ketganim yo'q. Yana nimadir gaping bo'lsa, birinchi opang bilan gaplashib, keyin kelgan, xo'pmi? Men mana shu yerda turaman. Gülüşeyip dur. Onun yanına ab yürüp... Abba sizi. Kichkina boshingizga shuncha tashvish, shuncha mas'uliyat, shuncha hujjat. Yordamlashish kerak. Yordam beramiz. Mana bularni bir ko'rib boqing. Firmagami? Marjonaxon. Bulardan men ulushimchi? Siz ham ulushingiz bo'ladi. Xo'p, qotiramiz buni. Bo'pti.
Kızım. Assalamu alaikum. Ve aleyküm assalam. Şu atrafta durasın mı? Ha, şu domda. Bana şu domda mı? Ne bu adı? Zamira Khan'ın kızları mı asmışsınız? Ha. Vay, okşap durup size, özüm uğur geliyiz sizden, şuna kıyam asal kız mı? Uladı mı? Sizi tanımadım. Oyumu dugunalar mısınız? Yok. Asal kızım, ham dugana, ham karındaş mısınızlar mı lan uğur geliy? Aaa, uzur tanımadım. Hmm. Karındaşlarımızı kupun tanımayım ben. Bolacak karındaş mısın? Meni hiç kimga o'xshatmayapsiz mı? Yok. Men Bono opangizni onalari bo'laman. Ha, ay yo'q e. Xursaman. Bir to'ydan oldin dugonam bilan maslahatlashib, gaplashib, chaqchaqlashib kelay, dardlashib ketay deb kelgandim-da. Ha, yaxshi qipsiz. Uyda hech kim yo'q ekan-da, kelmagandirlar-da oyimlar. Voy zvonogilarni ham chaldim. Eshigilarni ham taqillatdim. Hech kim ochmadi. Ha. Hala oyimlar kelmagandirlar menimcha. Yuring uyga. Hoz kelib qolinglar, gaplashib Lola. Voy, ana oyim keldilar. Assalomu alaykum oyijon, yaxshimisiz? Yaxshi keldingiz. Yaxshisiz. Sog'ligingiz yaxshimi? Uyga kir. Nega? Bor. Olib kiringiz. Bor, chiroyli. Bor uyga. Xo'p. Shunaqa chiroyli qizingiz bor ekan. Ha, darrov tanidim. Xo'sh. Uyga kirsam, hech kim yo'q. Zvonoqlarni chaldim, eshiklarni taqillatdim. Oxiri kutib sekin chiqib kelyapsam, qizingizni uchratib qoldim. Zerikmadingmi, Shahlo? Nimaga zerkaman? Tushunmadim. Har safar kelganingda ermay qilishga erinmadingmi? Nima qilganingiz bu aka? Qo'yib yuboring, nima yosh bola ko'rasizmi? Ha, katta odam bo'lib qolding-da. Tillaring chiqib qopdan-chi. Aka, qo'yib yuboring. Nima qarab tursa qo'yib yubor dedim. Bobir, ko'rdingmi? Til uzun bo'lib qolganda buni. Ober ani qopqoni. Aka! Mana. Azgina tili bir qurisin. Bos. Qani? Aka! Kir. Ko'tar gradisi. Qo'yarini. Qo'yarini. O'ziga kelsanchi, ko'rdingmi tipirchilashini? Ha, shunaqa. Aka, o'ching. O'zi ancha kelsin, Bobir. Qalay bo'larkan? Xo'jayin, o'lib-pulib qolmasin. Unga bu ham kam, Bobir. Ko'rding, ana o'zi ekyapti. Shahlo? Nima qilsam sendan qutulaman? Yoki qochib qutulishim kerak, yoki o'lib qutulishim kerak, shundaymi? Voy, dugonajon, haniga o'zingga o'lim tilaysan? Unaqa dema. O'rgilay dugonajon, axir yaqinda to'y qilamiz. Xursandchilik bo'lsa. Sen bo'lsang, o'limdan gap ochasan-a? Endi baxtli onlarimiz endi kelyapti. Bir farishtadek, farishtadek o'g'il qizlarimiz bor. Sen bilan men ularni baxtini ko'rishimiz kerak. San qizingni bizga teng deb bildingmi? Ha, teng deb bilamanmi? Bilmaymanmi? Shu ish bo'layaptimi? Ha? To'y haqiqatdan bo'layaptimi? Ha, bu to'yimizni to'xtatib qolish qo'lingdan keldimi? Hech narsa eplolmading.
Qo'lingdan hech narsa kelmadi. Men o'ylashimcha, bundan keyin ham hech narsa qila olmaysan. Paytida meni hayotimni buzib, baxtsiz qilgan sen bo'lasan. Qiladigan yomonligingni qilib bo'lgansan. Yo'q. Ham aybdor bo'lib turib. Ham birovdan ayb qidiryapsanmi? Nima deyishim kerak? Nima deyishim kerak? Akamga aytmasligim kerakmidi? A? Sen ham odammisan? Akam bilan yashab turib, boshqa bilan ham yurding-ku. Nima aytganim? Yoqmadimi? Farishtaday qizim bor deding-a? Xudoga shukr. Bilib qo'y Shahlo. Zinodan farishta emas, shayton tug'iladi. Yo'q. Voy donolar donosi, bir ham donoki. Lekin bu aqling senga hech qanaqa foyda bermaydi. Oy, bechora Zamira. Ah, mayli. O'zim ham senga juda ham achinib ketyapman-da. Aslida hammasiga bitta qiz sababchi. Qanaqa qiz? O'sha Umidning opasi. Aziza. Shunaqa deng. O'sha Aziza tufayli ukasini ishga oluvdi. Muhabbat deng. Ha, muhabbat. Uni tarbiyalashga qancha mehnat ketdi. Endi bo'lsa Azizda yo'q degan uchun ukasini azoblab, qiynab yuribdi. Qanaqasiga? Esa joyida emas-da. Bitta qizni deb hamma narsani xavfga qo'yadimi odam? To'g'rimi? Men bilan ham teskari bo'lib qolgan. Nega endi? Men uni kuzatishga odam qo'yganman. Ruslanni-ya? Ha. Yomonsiz, Damir. Biz bir-birimizni sirlarimizni yaxshi bilamiz. Dushman qanchalik yaqin bo'lsa, zarba ham shunga yarasha kuchli bo'ladi. Shundoq talant uval bo'lsa, yaxshi emas. Ha, gapirma. Qancha harakat, qancha mehnat zoya ketadi. Hozir qayerda ekan? Yurgandir-da. Shu bola uval bo'lmasin. Men u bilan ishlagim kelyapti. Ketdik. Toxtamay yig'ladim yana yana
Jonenge yar bo'lib kim bordi aytgin. Tengi yo'q sevgimni uvoli tutmay. Qushingni yig'ishtir yonimga qaytgin. Sen aytgan so'zlarni qo'msadim yana. Yig'latmayman deya so'z bergan eding. Tonggacha to'xtamay yig'ladim yana yana. Eshigimni ochsam turar yolg'izlik. Eshigimni yopsam kutar yolg'izlik. Bu mening alamim, bu mening dardim. Har kuni bag'rimni ezar yolg'izlik. Bu mening alamim, bu mening dardim. Har kuni ustimdan kular yolg'izlik. Sen aytgan so'zlarni qo'msadim yana. Sen aytgan so'zlarni qo'msadim yana. Ishq to'la ko'zlarni qo'msadim yana. Yig'latmayman deya so'z bergan eding. Tonggacha to'xtamay yig'ladim yana. Yig'latmayman sadım yana. Topa. Sizden uzr soramoqchiman. Doğrusu o'shanda juda ham qizishib ketdim. Dadam haqidagi gaplaringizdan o'zimni tuta olmadim. Hech qisi yo'q, Yorbek. Men o'zimam qo'pol gapirdim. Sen ham bir sopda haqsan. Axir ming qilsa ham otang. Otang shaniga yomon gap gapirganda farzand jim turolmaydi. Tog'a, agar bilsangiz rosti hayronman. Otam ham xuddi sizga o'xshab o'sha ayoldan uzoqroq yurdiyapti. U ayolni o'zidan so'rasam, nuqul menga tuhmat qilishadi. Bo'xtonlar bo'ronida qop ketdim deb tushuntirgan, yig'lagan. Hayronman. Kimga ishonishni ham bilmaysan. Yorbek. Hech qachon ayolning ko'z yoshlariga ishonma. Agar u haqiqiy bo'lsa ham. Ayol zotining tarbiyasi buzilgan bo'lsa, tamam. Bunda ayoldan na yaxshi do'st, na vafodor yor chiqadi. Men uni surishtirdim. Nima? Surishtirdim? Ha, uni kelib chiqishi yaxshi emas. Tarbiya olmagan. Tushunarli. Demak, shunchalikkacha boribdi-da hammasi. Tog'a, to'g'risini ayting. Siz u qiz haqida ma'lumotlarni qayerdan bilasiz? Men uni ham, uni onasini ham yaxshi taniyman. Rostdanmi? Qayerdan bilasiz, bilsam bo'ladimi? Tog'a, yuragimiz qo'rmay, to'g'risini aytsangizchi.
Uni onasi meni birinchi xotinim bo'ladi. Nima? Sizning birinchi xotiningiz Bonuning onasimi? Ha, xuddi shunday. Nahotki. Nahotki siz xiyonatda ushlab olgan. Anu keyin haydab yuborganingiz. Bir safar aytib berdingiz, tog'a. Nahotki o'sha inson Bonuning onasi. O'sha xotin. Jin ursan. Olmani tagiga shaptoli tushmaydi. Olma tushadi. Ey xudo. Lekin meni kechiring, tog'a. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham dadam bilan sizni gumonlaringiz hammasi noto'g'ri. Biz shunchaki u bilan ishda hamkormiz. Do'stmiz, tog'a. Mayli. Kim bilan ishlashingni o'zing bilasan. Lekin boshqa munosabatlar qilmaganing ma'qul. Xo'p, tog'a. Siz u yoqdan umuman xavotir olmang. Umuman o'ylamasangiz ham bo'ladi. Mayli. Mayli. Men bora qolay. Xo'p, mayli. Xo'p, tog'ajon. Men biroz shu yerda ozgina o'zimga kelib olmasam bo'lmaydi. Mayli. O'zingga ehtiyot bo'l. Xo'p, xo'p, rahmat. Omonjon. Mayli, xo'p. Xo'p. Xo'p, ehtiyot bo'l. Tog'a. Bonu. Sizning qizingizmi? U menga qilingan xiyonatning mevasi. Aytolmadim. O'sha Bonuga uylanyapman deb qanday aytaman axir? Jin ursin hammasini. Hammasi borgan sari chigallashib ketdi. Tog'ajon, meni kechiring. Kechiring. Bu yana kesachi. Umuman uyga kirgizmagin. Uyda hech kim yo'q degin. Ochmagan eshikni. Nega oyi? Nega bunchalik jahli chiqadi? Qizim, nima yomonlik qilgan sizga? Buni qilmagan yomonligi qolmagan. Endi kelib yana sendan boshladimi deyman-da yomonligini. Bu safar kesin oyog'ini urib sindiraman. Nima dedi? Nimaga kepti? O'zi, sizda gaplari bor ekan. Menda gapi bo'lsa, sen nimaga gaplashib o'tiribsan? Mehmon bo'lmay o'lsin. Ko'chada ko'rib qoldim. Yaxshi gapirdim. Shunaqa ham odam bo'ladimi? Shunchalik ham bo'ladimi? Bunaqa ayolnichi? Umrimda birinchi marotaba ko'rishim, eshikdan haydasang, teshikdan kirib keladi-ya. Shunchalik ham ayyor bo'ladimi? Yaxshiligini bilmagan, ko'r bo'ladi bu ayol. Nima yomonlik qilgan? Nega bunchalik asabiylashasiz, oyi? Ko'rnamak bu. Ko'r bo'ladi. Oilani bilamidi bu? Bolani biladimi bu? Oldin ham tanirmidingiz? Tanigandaki eng yaqin dugonam bo'lgan. Shunchalik yaqin ediki. Akam shunga uylangan. Kenayim bo'lgan. Mani eng yaqin sirdoshim bo'lgan. Yaxshi-ku. Ha, yaxshi. Nimalar qilganini bilmaysan-da qizim. Shu gapimni qulog'ingga qo'yib ol.
İnsan senge kançalik yakın bulsa. Qigan xiyonatiyam shunchalik og'ir bo'ladi. Bir umr esimdan chiqmaydigan bo'ldi. Ko'nglimni og'ritgan mana shu xotin. Qachon qutilar ekan mana shundan, qachon qutilar ekanman? Oyjon gaplaringizga umuman tushunmayman. Uf. Haligi nima desam ekan? Akam xizmat safariga ketgandir. Hech esimdan chiqmaydi. Akamga xiyonat qilgan. Yo'q, Men buni bilib qolganman. Mani nima uchun yomon ko'radi, bilasanmi? Ko'chada yurib ketganligini men akamga aytganligim uchun yomon ko'radi. Iltimos, akanga aytmagin dedi. Boshqa qaytarilmaydi. Boshqa hech kim bilan yurmayman, gaplashmayman dedi. Qasam ichdi. Qana qilib men akamga aytmasligim mumkin? Ko'ra bila turib, akam meni jigarim-ku. Lekin u qasamiga sodiq turmadi. Ana o'shandan beri menga dushman bo'lib qoldi. Bundan battar bo'lsin. İç qora odammi-chi? İç qora odamdan hech ham yaxshilik chiqmaydi. Bilib ol. O'lgani yaxshi. Uf. Qana qilsam bundan qutilar ekan mana? Agar shuncha narsani oldindan bilganimda uyga umuman kirgizmasdim. Mana endi tanib olding. Mana endi bilib olding. Esingdan chiqmasin. Xo'jayin o'ziga kelib qolsin. O'lmaydi, unga bu ham kam. O'lib qolsa ham hech narsa qilmaydi. Buni menga qilgan ishlari oshib ketgan. Tushunmadim. Hormanglar. Eshigimni buzib kirayapsanmisan? Yo'q. Yaxshimisiz aka? Buzilgani yo'q. Yana ishlatsangiz bo'ladi. Aqlli ekansan. Ha endi, bilasizmi mening kasbimni? Xo'sh, nima kelding? Bir iltimos bilan kelgandim. Bandman ko'rmayapsanmi? Gapir, nima gaping bor? Shu bola agar sizga kerak bo'lmasa, menga bersangiz. Nima qilasan uni? Meni ham chop ketganda, seni ham chop ketmasin. Keyin kelasan yonimga. Qidir yurimman deb. Qarang. Shu bolani bir qoshiq qonidan kechsangiz, men sizga bitta ish qarz bo'laman. Baribir sizga kerak yo'q u. Deshgan emasmikan? Bo'pti, bo'lmasam ikkita. Sanga shu kerakmi, rostdan? Bilasizmi? Mehrim tushib qoldi. Boqsa odam bo'ladi, faqat ozgina tili bor-da. Bilaman sizga ham qurbansizlik qilgandir boshqadir. Ha, olindi. Ochvar. Rahmat. Ko'zimga ko'rinmasin. Qani? Qulog'ing bilan eshitgin u, bilib qo'y. Seni o'g'ling meni qizim bilan o'ynashib yurishibdi. Nima qildi? Nima qildi deysan? Bola. Dadasi. O'v, jahlimni chiqarma. Agar xohlasam, uylanaman. Men yosh bola emasman. Sen, kızını bizge teyni de bildiğimi.
Ha teng deb bilamanmi? Bilmaymanmi? Shu ish bo'layaptimi? Ha? To'y haqiqatdan bo'layaptimi? Ha bu to'yimizni to'xtatib qolish qo'lingdan keldimi? Hech narsa ayib olmading. Qo'lingdan hech narsa kelmadi. Men o'ylashimcha, bundan keyin ham hech narsa qila olmaysan. Paytida meni hayotimni buzib, baxtsiz qilgan sen bo'lasan. Qiladigan yomonligingni qilib bo'lgansan. Yo'q, ham aybdor bo'lib turib, ham birovdan ayb qidiryapsanmi? Nima deyishim kerak? Nima deyishim kerak? Akamga aytmasligim kerakmidi, a? Sen ham odammisan? Akam bilan yashab turib, boshqa bilan ham yurding-ku. Nima aytganim? Yoqmadimi? Farishtaday qizim bor deding-a? Xudoga shukr. Bilib qo'y, Shahlo. Zinodan farishta emas, shayton tug'iladi. Bunday o'tirganim bilan baribir chora topilmaydi. Bu yana kim bo'ldi? Ha. Yana kimdir menga iltimos bilan qo'ng'iroq qilyapti. Davlini ham ochdimi deyman. Oling, choy olib kirib beraymi? Yo, hozir kerak emas. Ishxonada boshimni egmasdan o'zingiz shuncha tashvish orttirding. Qarasani deb qancha momo kelib chiqdi. Endi baribir men bilan hal qilsang tezroq hal bo'ladi-da. Hozir zamon tezlashib ketdi. Hazil xolos. Bunaqa hazil bo'lmaydi, Bonu. Men bunaqa hazilni ko'tarmayman. Menikilar bunaqa hazil qilishini ham xohlamayman. Menga qara, bu meni rejam, meni ishim. O'zim nima qilayotganimni bilaman. Sen aytgan so'zlarni qo'msadim yana. Ishq to'la ko'zlarni qo'msadim yana. Yig'latmayman deya so'z bergan eding. Tonggacha to'xtamay yig'ladim. Yoningga yor bo'lib kim bordi aytgin. Tengi yo'q sevgimni uvoli tutmay. Qushingni yig'ishtir yonimga qaytgin. Sen aytgan so'zlarni qo'msadim yana. Yig'latmayman deya so'z bergan eding. Tonggacha to'xtamay yig'ladim yana yana. Eshigimni ochsam turar yolg'izlik. Eshigimni yopsam kutar.